Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Baxtli bo'ling. Rahmat, rahmat. Tuzukmisizlar? Yaxshi Rahmat. keldinglarmi? Bezovta qilib qo'ymagandik? Yo'q. To'g'risini aytsam, yangi kelin bo'lganimga hamma joyga ham borishga vaqt bo'lmayapti. Faqat juda ham zarur joylarga boryapman. Tushunamiz. И Toshkentda kelin salon bo'ldi, ko'rgan bo'lsanglar, Xorazmda bo'ldi. Xorazmda shunaqa ekanda, hamma tilla berar ekan. Qo'llarim Toshkentda ham, Xorazmda ham tillaga to'lib ketdi. Endi o'zimda ham bor edi. O'zi paketda olib chiqibsiz ko'pligidan. Ha, shu o'zimda ham bor edi. Endi ularni qanaqa qilib sotib yuborsam, endi baribir o'zimni magazinim bor, biznesim bor. Undan ko'ra turgandan ko'ra biznesga tikib pullarimni aylantirmoqchiman. Shu sababli eski tillalarimni sotib yuboraman dedim. Yaxshi shunaqa profil bor ekan. Gold Expert uyinglarga kelib, mana shunaqa tarozi, Aha, tarozi tarozida kalkulyator. tortib hisoblab qimmatga olib qolishar ekan tillalarni. Juda ham удобный. O'shanga darrov chaqirdim. Bo'ldi. Mana hozir. Borgan joyimizda tillalarni ko'ramiz, probasiga, изделия siga qarab yaxshiroq narx beramiz. И naqd pul ko'rinishida sizlar sanab ketamiz. Yo'q, o'zi maqtashdi, ko'pchilik san'atkorlar sizlarni xizmatinglardan Rahmat. foydalanishayotgan ekan. Rahmat. Juda ham zo'r o'ylab topishibdi. Xalq uchun juda manfaatli deb bilaman. Ishinglarni osongina bitirishinglarda yordam beradi. Ham qiynalib magazinma magazin qanchaga sotaman, nima qilaman deb yurmaysizlar, o'zligi qimmatga olib qolishadi, zo'r narxga olib qolishadi. Endi hisoblaymiz. Bo'ldi, xo'p. Uyda xo'jayinim borlar, o'shanga ozgina noqulay, беседка da Bo'ldi, o'tirib xo'p, bemalol yuring. hisoblab. Bo'ldi. Mana bular eski tillalarda, уже modadan qolgan fasonlari ham oldingi. Mana bu ayniqsa. O'shanga. Qani bitta. Bo'ldi, bitta tarozimizni tekshirib olamiz ko'zingiz oldida. Bo'ldi. Mana hammasi to'g'ri, 500 gramm giri, 500 gramm tarozida ham ko'rsatyapti. Endi tillalaringizni ko'rib chiqamiz. Shularni o'zingiz tekshirib ko'rib beringchi. Bo'ldi, probasini ko'rib olaylikchi. 750 probada ekan bular. Qolganlarini ham ko'raylik chiqamiz. Bu ham 750 proba ekan. Hop, brasletlaringizni ham bitta ko'ramiz. 50 probada ekan, yaxshi tillar ekan. Ko'ringchi. O, цепочка miz ham hali uncha taqilmagan. Holatlari yaxshi, 750 probada. Hammasi yaxshi narsa ekan. Endi hisoblaymizmi? Uncha zire bunaqa narsalar taqmayman. Mana bularni ham hisoblab bering. Bo'ldi, xo'p, qani hammasini ko'raman unda. Hammasi 750 probada ekan, уже rangidan ham bilinib turibdi. Toza narsalar ekan. Unda hammasini hisoblab beraman sizga. Bo'ldi, bo'ladi. Xo'p. Unda hammasini taroziga qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. 184,57 gramm ekan. 184,57 grammi изделие hisobida 1 million 300 mingdan ko'paytiramiz. Серьезно? Zo'r-ku. Shundoq olib, shundoq biznesga tikib magazinni inshaalloh shu opa singillarimiz, ayol qizlarimiz uchun magazinni yana chiroyli kiyimlar bilan to'ldirib rivojlantiramiz. Zo'r, rahmat katta. И Sog' pulini bo'ling. сразу tashlab berasizlarmi shuni? Hozir o'zi pulingizni berib ketaman. A, серьезно? Ha, albatta. Kartadan. Yo'q, naqd. Naqd? Naqd? Gold Expertda har doim qancha bo'lishidan qat'iy nazar naqd pul, ya'ni milliy valyutada сразу sanab berib ketamiz pullarni. Voy, muncha zo'r. Men bunaqasini birinchi marta ko'rdim. Mashalloh, вообще. Ishim bunaqa oson bitadi deb o'ylamagandim. Katta rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar. Aziz. Juda xursand bo'ldim. Uydan chiqmagan holatda, mana shu uylarning yonida shundoq ishinglar hal bo'lib ketar ekan. Bo'ldi, bo'lmasam pulimni bering. Bo'ldi, xo'p, xolos. Kinolarda bo'ladigan chemodan ekanda, olib yurishadi-yu. Вообще. Hammasi haqiqiy. Haqiqiy. Ko'rib bemalol tekshira olsangiz bo'ladi. Bemalol, opa, bizada soxta pullar bo'lmaydi. Gold Expert originali. Rahmat, bo'ldi, hisoblab endi. Bo'ldi, xolos. Rahmat katta. Bu yerda 200 million. Sizga Gold Expertdan eslatib sifatida chemodanni bilaman. Oo. 30 million 750 ming hozir qo'lda sanab beraman. Bo'ldi, такой kinolardagi chemodan menga подарка ekan. Albatta, bu yerda 30 million. 30 million. Hozir 750 mingni bu yerda sanab beraman. Aha. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Mana. Rahmat katta. Barakasini bersin. Sog' bo'linglar. Rozi bo'ling. Вообще xursandman. Rahmat. Mana guvoh bo'lib turganinglardek, ishim juda ham oson bitib, hamma tillalarimni shu yerda Gold Expertga sotdim. Hammasi juda ham haqqoniy, tarozilar ham to'liq, shundoq ko'zinglar bilan ko'rasizlar, hammasini tekshirib olasizlar va milliy valyutada tillalarni sotib, pulinglarni qo'linglarga olib, uyinglarga shundoq olib kirib ketasizlar. Hammaga katta rahmat. Bunaqa xizmatlar uchun sizlarga katta rahmat. Rahmat, Xalqimizni sog' bo'ling. shunaqa og'irini yengil qilib, ularni qulayliklarini o'ylaganinglar uchun va man boshqalarga ham tavsiya qilaman, bemalol ishonch bilan bu Gold Expert xizmatlaridan foydalansanglar bo'ladi.